Pokistonda ham COVID-19 ni yuqtirganlar soni ortib borarkan, uyda qolish va bir-birlaridan masofa saqlashga oid chaqiriqlar qayta-qayta yangradi. Uyda qolayotganlar esa vaqt o'tkazishning yangi yo'llarini topishmoqda. Uyda paytim onam bilan vaqt sarflash, pishir ko'dir kabi ishlarni qila boshladim. YouTube'da raqslar ko'rgandim. O'rganishga esa fursatim bo'lmayotgandi. Hozir vaqtim bor ekan. Ularni o'rganmoqchiman. Mening kundalik hayotim 180 darajaga o'zgardi. Hayotimda juda ko'p narsadan bebahra qolayotganimni anglab yetdim. Masalan, oilam bilan yetarlicha vaqt o'tkazmayotgan ekanman. Bolalikdagi ko'p xotiralar jonlandi. Ukam bilan kriket va boshqa o'yinlar o'ynaganlarimiz. Lahor yo'llari huvullab qolgan, odamlarga uydan ishlash aytilgan. Boshqa shaharlarda ham ahvol shunday. Definitely kam pe bahut zyada asar pada hai. Mening ishimga katta ta'sir qildi. Qarib to'xtadi deyishim mumkin. Ishxonamda qilgan ishlarimni uydan qilishga urinyapman. Hozir koronavirusga aloqador ma'lumotlarni tayyorlayapman. Maktablar, o'rta va oliy o'quv yurtlari, yotoqxonalar yopilgan. Yotoqxonalar va aholi yashovchi hududlardan uzoqda karantin markazlari tashkil qilinmoqda. Barcha viloyatlar ma'muriyati faol ishlamoqda. Punjab, Sindh va Baluchiston armiyadan yordam so'radi. Yig'inlar taqiqlangan. Dorixonalardan tashqari barcha do'konlar va bizneslar yopilgan. To'ylar qisqartirildi. O'zaro masofa saqlash tushuntirilmoqda. Social distancing. Men qat'iyan ijtimoiy masofa saqlayapman. Xavfsizligim uchun odamlar bilan muloqot qilayotganim yo'q. Dam olish kunlari ota-onamni borib ko'rmoqchi edim, ammo ko'cha-ko'ydagi xatar bois yo'lga chiqmadim. Ko'p yuqtirish hollari Sindh viloyatida aniqlanmoqda. Hukumat viloyatni 2 haftaga butunlay yopdi. Yo'llarda politsiya va harbiylashtirilgan maxsus kuchlar joylashtirildi. Odamlardan uydan chiqmaslik so'raldi.